Behut. Behut be. Neçə yaş bulis? 8. 8. 9. 9 yaş bulubdular. Hayajondasız ha? Menimcə ha. Menimcə ha. Endi katta toy qachon? Qachon o'ylanasiz? Bilmiyorum. Sevgeniz var? Var. Sevgeniz bo'lsa? Qilamizmi? To'yni. To'yni qilaylik. Sevgeniz bor ekan-ku? Ammo hozir emas. Hozir emas. Ha, kichkinami? Toppa-to'g'ri. Xo'sh, hozir uyalish yo'q. 9 yoshda ham sevgani bor. Ko'rdinglar? Mayli. Katta to'yni ham qilamiz. Hozir endi sizga bitta chiroylisidan qo'shiq bo'ladi, to'y bola qo'shiq bo'ladi. Davrada chiroyli qilib do'stlaringiz bilan bitta o'ynab berasiz.